Assalomu alaykum, azizlar. Qalaysizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Yangi yilni amosa kutib oldingizmi? Hammaning yangi yillari bilan tabriklayman. Ko'na yilda ushalmagan orzularimiz, Xudo xohlasa, shu toza yilda amalga oshishini tilakdoshman. Yana bizani xonadagimiz teplitsamiz avvaldan qo'yib ketgan teplitsalarimiz shu yerda bir bolam bor edi. Uni bolalari yine ikki boshida yine. Shu bilan shu uni bolasi shu yerda o'rtada u bor edi. Pishgandan keyin, meva bergandan keyin olib tashlaganmiz. Endi bu bolalari qoldi. Ikki bolasi. Endi bolalar ham banan ko'chirganmiz. Limonlarni mevalarini yig'nashtirib oldik. Terib. Bu avvalgi ko'rsatgan qizil banan. Bu mevasini chiqarajak bo'lib turibdi, hali chiqarmadi. Xudo xohlasa chiqarib qoladi. Chiqarajak bo'lib turibdi, endi gulini chiqarajak bo'lib turibdidan havoni bir issiq saqlab beraman turibmiz bu yerni. Shunga bu papaya mevamiz. Hali bundan ham katta edi. Xudo xohlasa bundan ham kattaysa katta yerlarini qo'yib boramiz. Bu yerda ko'chat olish maqsadida qo'yib qo'yibmiz buni. Torf bilan izyorlab ozgina kesib torfada qilib qo'yibmiz. Kuvanda yana kesdik. Yana kesdik. Uzilmagan lekin diyundan. Bunday etib damar tashlasa bunday etib ham ko'paytiraveramiz. Ekspreyda qo'yibmiz buni. Bu yerda ham limonlarimiz bor. Bu limonimiz slab bo'lib turibdi. Bir dedim 2 yil oldi ko'chilganlar. Bir o'zini olib ketavermadi. Buylam meva etmadi, arg'am meva etmadi. Bananni orqasida arg'ilayapti 4-5 kilodan. Bunda mandarinlarimiz bor. 3 düyüm mandarinimiz bor. Bu yerdan bir banan ko'chib qo'yibmiz. Bu ham qishga qaraganda ko'chirgani rivojlanishi slabiy bahorga qarab olib ketishi mumkin o'zini, Xudo xohlasa. Bu avokado. Buni yodingizda bo'lsa, urug'ini suvga solib, damar tashlatib chiqarib qo'ygan edim. Videosini tashlab qo'yibman uni. Shu avokado ekkanmiz yine 2 yil bo'lgan o'xshaydi. 2 yil bo'ldi o'xshaydi. Yana shunchalik o'sdi 2 yilda. Lekin hali meva-seva uvajlarni ko'rsatmadi. Bananni ko'chatlarini ham olib boshqa yerlarga ko'chirish kerak. Kim banan ko'chati kerak bo'lsa, aytaversa, banan ko'chatlarimiz ham bor. Qulupnay ko'chatlarimiz bor. Ispanskiy, koreyskiy, Sulixon degan sort. Bor, qishda ham gullab otaveradi. Bugun 4-yanvar. Bundan gullab turibdi. Gullab turibdi. Meva turibdi. Bolalar shu kirib chiqib mevasini yedi. Yine bunda aytgan ekan, bolalar dapkilab ketdi buni yenchib. Uzib tashladik. Bular qizaradi endi katta. Bunda kivi. Kividan bir 4 düyümüz bor. Endi Xudo xohlasa ko'paytiramiz bularni. Evet. Bu böyle ulg'aratib ko'pmiz buni endi ulg'aratib ko'raylik ana damar chiqaramiz chiqarmaymi uzumlarni ulg'ara bo'ladimi bo'lmaymi deb shunga ko'pmiz. Yuqoriga ekkan shaqaloq. O'sha yerda bir 4-5 tamiz bor. Kivi bular. Bedam bor. Bedam bir deganimiz bor. Hayward bilan Gold degan sortidanmi? Yine beda yine qizarib turibdi yine. Bu qaralmabdi. Bundan birisi qizaryapti. Bunda papayanın yana birisi. Bu lekin ekkandan mana bir rivojlanolmadi, bir javlanmadi. Bunda bananimiz aytib turibdi birdek. Hozir sovuqona to'xtashib turibdi bu. Biz bu iloji bo'lsa qizdirsak 10dan ziyod etsak berni, shunda bitta ketadi, keyin paket olib saraytirib qilamiz, xudo xohlasa. Qizil banan ham narsa chiqaryapti gulini. Mana bu yerdan yuqori borib kiloga degan hisobga bering kesdim. Kesgandan keyin o'rtasidan chiqardim, yana shunchalik o'sdi. 1,5 metr o'sdi yana. Bularni ham shunday qilib qo'yibman. Yuqori deydi. Hozir shundan kesib qo'yibman, yana o'rtasidan chiqarib beryapti. Buni oqshomni 2 kun bo'ldi kesgan. Beri qarayapti lekin. Xudo xohlasa bu ham chiqaradi. Yana oxirgacha ko'rgan bo'lsangizlar, hammasini ko'rdingizlar, bananlarimizni. Agar qo'ldan kelgancha like bosing, kommentariy yozing, podpiska bo'lib qo'ying. O'zimni dehqonchiliklarimni ko'rsatib boraveraman, xudo xohlasa.